qarshiga qanchaga chiqasiz? Necha bo'ladi qarshi? Esimni yo'q, administratorimga telefon qilinglar. To'y qayerda bo'ladi? Farg'onada. Bilmayman qaysi joyda. Lekin bilaman, shu Farg'onada to'yga chaqirmoqchi edi. Kimdan so'raymiz sizni? +9989 970 77. +77 371 47 90-lik kod. Dilmurod degan administrator bor. O'shanga chiqasizlar. To'y bo'yicha. Sochingizni kestingizmi? Yes. Salom opaginam, va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Ijozi kostyumasim bundan ham yuqori cho'qqilariga chiqishingizga tilakdoshman. Rahmat. Assalom opa, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Kodi qanaqa? 90-lik. Toshkentdanlik. Assalomu alaykum. Assalom, men sizni yaxshi ko'raman. Shahzoda, rahmat. Salom hammaga. Yaxshimisiz? Assalom, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Здравствуйте, здравствуйте. Привет. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Не позвонил он, да, нам? Он локацию скинул, я еще не позвонил. Чего скинул? Локацию. Где будет свадьба? Берге вода. Nahot va'da bo'lib qolmadimi? Yoki ko'ngling bitta yorga nahot qo'nmadimi? Zaravishdan deganlar bo'lsa qolmadimi? Alamim bor, alamim bor. Bergan